Bugünkü de hozumuz Peter'damız, Moskva'damız. Evet, avlıyor onu. Biz de şaşırıp Julian kıyım bıktı. Boy böyle yaptı. Ağzı bizi bolla çıkardı. Kürsat ama. Tabii. Sağol sallıyor, hemen zor olur. Boş yürüsün! Bırmaksan! Левый внутрь! Левый ручку внутрь! Готовь ножки шире, Рома! Аааа, Хабиба Нурмагомедова. Победу одержал Авлиахо! Хабиба! Узбекистан! Соперник сахарда нема дейлас? Руководитель клуба Ирбисмадан орайлы. Ну, топ соперник. Так, доктор Чурмай. Мошин билан келганимиз, вообще пайдали бўлди. Штраф келадиган бўлди, эн штрафини тўлаймиз. Assalomu alaykum, hamma-hammaga, sizlar bilan men Rahmon Rustam. Demak, video vlogimni davom ettiryapman. Bugungi kunda hozir biz Peterda emas, Moskvadamiz. Shunaqangi mana gostinitsadaman. Demak, nima uchun Moskvaga keldik? Moskvaga sportchilarimiz kelibdi. Avlyo Hamidov, Ahliddin, demak, Avlyo Gorillada urush qiladi. Ahliddin esa Asada urush qiladi. Demak, hozirgi kunda Vesagonka va Hokazo, va Hokazo. To'g'risini aytsam, nimalar deyapman o'zim ham bilmayman, chunki mashina bilan keldik Sankt-Peterburg shahridan. Fizik charchaganman. Hozir ozgina yotib, dam olib, keyin aloqaga chiqaman va hammasini o'zingizlarga ko'rsataman. Demak, video blogimiz o'ylaymak sizlarga yoqadi. Like qo'yib, kommentariya bosib, bizni qo'llash davom etinglar. Hammasini sizlarga ko'rsataman. Albatta yoqadi bu vepusk sizlarga. Moskvadagi sayohatlarimiz. Короче, turdim, kiyindim. Hozir pastga face to face bo'ladi. Hozir shaharga boramiz. Demak, avlyoni vest tashlash juda ham qiyin bo'libdi. Biz hammasini borib ko'ramiz. Yo, hamma joyim qaqshab og'riyapti, qaqshab. Kechirim, lapam ozgina. Dördüncü etaj. Gelsin sen normalde mut. Uzun turdum. Uzun bir balak uzun geldim. Bu koz kırağım sen aslında kürsatı var ama. Ben malum. Gorilla Energetika Aronsa Gürat'tı. Yahtayken. Представляет вам церемонию взвешивания и дуэль взглядов 30-го международного турнира по смешанным единоборствам EFC Москва! Я представляю вам главного судью турнира. Завтра ждем, иншаллах, намаз на руку. Авлио. Ахладен. Авлио, Хамшерден. Макс. Давай, друзья, без кадрик. Ичка адамыз. Бой бөле апты. Ауыз бізді болды чықады. Көрсет ама. Ма, көлімді камера болуге есімін чықып кетті апты. Бұл оқаналы чықып кеттіп біз. Ауызым ана енді камерадан көпірі қолышқа арғат қылам. Dostlar, Shahzod chiqyapti mana hozir.
Sasha Chavese. Kinyo Nozembe. Nagoro Kavoy Bayez. Isus Kigestana. Fichajte. Avnyako. Kampita. Вот нам показывают и Хабиба Нурмагомедова, новый владелец лиги, теперь уже UFC. Победу одержал Авлияхан Шамидов! Узбекистан! И снова победителю Шарабадин Магомедов! Как приглашаем, а? Канэ были, мара, бой канэ ветты. Ассаламу алейкум. Бой, зор болды, куда холосе. Мехнат, арохат, видео, чой, дайрланды, бу бой, ки махат. Да? Талат, кич, кунун. Kelajakda shu sportga kirib kelmoqchi bo'lgan bolalar haqida nima deyolar? Avvalambor sportga kirib kelishdan maqsadi bo'lsa, odam avvalo qat'iyatli, chidamli bo'lish kerak. Bu sport o'ta og'ir sport turi. Buni mehnat og'ir 3 oy, 4 oy tayyorlanish kerak musobaqaga. Bitta musobaqaga. Bu demoqchi gapim professionallik bo'yicha. Yubitulga bo'lish kerak. Hozir ko'payib ketdi hamma. Ko'p trenirovka qiladi, Instagramda reklama, o'zini PR qiladi. PR qilmay, to'g'ri trenirovka qilib, ash darajaga yetib kelish kerak. Faqat mehnat qilish kerak. Kim mahal kimga? Hamma yo'q. Akalar chiriz turib keldi. Gabi, nima bo'lganini ham omad tilayman yana bir marta. Rahmat sizga, Rustam aka. Niyatingiz o'sha boshidan UFC edi. Siz bilan 2017 yil va'da berganman Rustam akam bilan. Mana hozirgacha birlamiz. Xudo xohlasa. Bu paytda meni urib yurib pas edi. Hozir urib yurib katta kim bilan qayerda boshlagan bo'lsanglar unutmanglar yordam berganlarni. Inshaalloh bir qadam qoldi yursin. Yursingda ham mashaka bilan birga bo'lamiz. Xudo xohlasa boramiz. Albatta. Qayerga bo'lsa boramiz. Nima? Mana qancha to'g'ri aytadilar, mana qancha bo'lsa mana keyin biz mana shu yerda boshlanib mana sport ostida maladoy saqlar. Nima dedi? Biz uni o'ta senib qilamiz, rostdan ibonlar ham senib qiladi. Bizni boshlanganda akalar yonimizda turgan, qiynalgan paytimizda qo'limizdan tutgan, motivatsiya bergan. Unutmanglar, ko'pchilik ko'tarilganda o'zini yaqinlarini unutadi. Unutmanglar. Xudo xohlasa hamma yaxshi bo'ladi. Qarachi, uy stadion. Biz ha, xursandmiz. UFC'da man ko'rib Şükürünü kutamayız. Max hemşehirde doldur hakikaten. Ya yok. Max. Like botingle. Patrikasa botingle. Patrikasa gülüyle. Rusya'nın kiramı. Sen bir like edin. Nistaftı ki slide edin. Ne var? Max. Bale. UFC. İnşallah. Bu da olasa. Max. Ya yok. Oma da alıyor. Итак, дамы и господа на трибуне, миллионы фанатов смешанных боев во всем мире. В прямом эфире на телеканале Матч ТВ с арены с концертного сала «Мир» города Москвы главный бой вечера, бой за титул чемпиона Eagle FC! Xullas, turnir tugadi. Qaytayapmiz. Qo'shlarni bu yerga qo'yib qo'ydik. Tugadi, odamlar chiqyapti. Do'stlar, boydan keyin. Rad, do'xtir yurmang. Hammasi zakonni, xudo xullasi. Hammasi oldinda hali. Max mazaqli lekin, ha? Max. Hozir mazaqli yapsa, taunani qaytsa, taunani kirmaydi bu. 6 oy oldi.
Lekin Max Vestaş açtı katta iş kaldı. Seri oldu. Jolti karşı kere çıkardı. Pro. Üzü Jolti karşı çıkıyor. Köp narsanı. Üzü sata bu var. Toy çok hizmet qilyapti. Rosa mazaqli. Moskvaga mashinadan kelganimiz vaqti foydali bo'ldi. Lekin mana shu parkovkasiga vaqti tushunmadik. Birinchidan parkovkani to'lamadik. Ishtirof keladigan bo'ldi, endi ishtirofini to'laymiz. Shunaqa Moskvaga birorta joy bepulatni parking yo'q ekan. Hamma joy platni, lekin to'lamadik-da. Chiqsi yo'q. Ради красивый бой. Гуляемс. Зато, ну, Авля Хамидов ютты. Вообще мощно. Энди вақламыз, оз гостиницага борамыз. Гостиницага кириб, ятамыз, дамоламыз, эртеге худо болса чыгып кетамыз уже Питерге. Демак, гостиницага келдик. Нажимага бүгүнкү бой хакында таасуротлар вообще-то. Бой хакында таасуротлар билмадым. Пока эмоция да, внимание, ну вот это, молодцы, было Авлио, Ютто, Хамидов. Да. Все четко, все четко. Бомбически. Бомбически было, да. Молодцы. Ну, Кюрюк-Кюрюк кунайды. А, что на этим? А дальше, ойлеймен, умда нам зор боллар чыкады. Дальше будет что-то осы зор боллар. Ахлы Дымбурза давлар чыки келямыз, иншаллах. Куда волоса. Да, буламыз, жерді. А так. Шыра. Мадырга, Катрамат. Sizga Rustam Malada sizga nima deydi? Billa. Sizga Ramadagi. Da. Qarajdi mu deydi? Allohga shukr. Zo'r bo'ldi. Atak Avlio. Juda ko'p bo'ldi. Najm aka trenirovka qilgan vaqtida. Bundan 2 yil oldi-na? Hammasini shu yerda o'rganish qilib edim. Ramadagi. Siz ham ishingiz kattada sportdagi. Xudo xolatsa do'stlar, biz ham kelib mana shunday o'rganib yuribmiz turnirlarni, aynan sherlar jangini moshni turnir qilish uchun. Men to'g'risini aytsam, bugun kirib prosta analiz qilib chiqdim. Как раз Макс Кулдаш ham keldi. Sankt-Peterburgda eng zo'r trenerlardan bittasi, shu bilan bir qatorda professionalni действующий боец. Kutib qolamiz. Do'lasa. Inshaalloh, inshaalloh, ramiz. Bir ikki og'iz gapirib bering bugungi haqida, emotsiyalar. Эмоциялар, Дуга шүрен Авлиохан ютуп алды. Самый главный. Энди 13-нче этапланабыз энди. Алса эсеге келабыз. Алдын тоса иншааллах. Обязательно. Мотивация колу мотивация, конечно. Шуна достлар. Demak, hozir biz mana Ali bilan chiqdik, Setyonda. Ali bilan chiqdik, hozir boryapmiz oktagonni tagiga material zakaz qilishdi, qilishga boryapmiz. Hozir borib, shu materialni sponsorlarni logotiplarini yopishtirish uchun hozir narozi reklama, tipografiya, shoda sponsorlarni reklamalar bo'ladi, o'shalarni qo'yish oktagonga, oktagonni pastlariga bog'langanda o'shalar ko'rinishi uchun. O'shanga ketamiz, o'zi ko'ramiz, borib, qani qanday bo'ladi, nima bo'ladi. Bu yoqda variantlarni yana ko'rsatamiz, nima bo'lganini ichkaridan. Video ko'rib ko'rsatamiz. Xullas do'stlar, mana oktagonni tagi. Bu oktagonni tagini olib keldik, hozir pechatga beramiz. Bizning sponsorlarni hamma sponsorlarni nimasi bo'ladi, shu pechatda. Olib kelib berdik. Xullas, qanaqa materialdan bo'ladi oktagon tagi? Mana shunaqangi materialdan bo'ladi. Mana полный печат, Шерлар Джанги и спонсор Латропда. Вот что нахер. Производство дамыз. Я нашу аппарат печат қылады. Вот бергичкарге кіріп. Яна, ну, фотозона, баннер, шуларды ям қыламыз. Хорош, производство дамыз. Дюсі, айтшесім, я ума уже сам Петербург шаршыда му, офисті. Осман, шуне, шуне берем, а? Монтаж кіріп кетады, шумылар. А? Берем. Я, бұл, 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 бұл
Montaj borası. Hayır, hayır. Hayır. Avuna böyle patpiska koyuna.